Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Mullazoir qishlog'ida joylashgan 4 sotik bo'lgan yerimiz sotiladi. Albatta bu joyda gazimiz mavjud, ichimlik suvi bu joydan o'tgan. Gaz, suv, svetdan albatta bu joyda hech qanaqangi muammo yo'q. Yo'l bo'ylab 20 metrga, eni ham 20 metr joylashgan 4 sotik. Kimga qiziq bo'lsa kelib, реальный ko'zlaring bilan ko'rib, shaxsan egalari bilan baraka qilishliklaring mumkin. Albatta bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. To'g'ri to'rtburchak joylashgan yerimiz. Narx navosiga keladigan bo'lsak, sotigini 3000 dollar narx aytishyapti egalari. Albatta kelishiladigan holati bor. Egalar raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Bu videoni ko'plab mana shu hovli qurishlik uchun yer qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Bu joyimizda kadastr hujjatlari mavjud. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan-da ko'p обзор lar olib, bundan-da ko'p sotiladigan joylarni ko'rsatib berishga imkon boricha harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.